İnsan kalbiga yo'l, mehr, muruvvat va saxovatdan boshlanadi degan gaplarni bejizga aytishmagan dono xalqimiz. Shu boisdan ham bugungi kunda Sariosiyo tumanidagi mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi tomonidan mahallalarda istiqomat qilib kelayotgan o'zgalar parvarishiga muhtoj va yolg'iz keksalar holidan xabar olib turilmoqda. Nuroniylarimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning turmush darajasini oshirish borasida talaygina ishlar amalga oshirilmoqda. Sariosiyo tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limining nuroniylar masalalari bo'yicha maslahatchisi Salom Qosimov, tumandagi Alisher Navoiy, Mirzo Ulug'bek, Sheroziy va Sharq yulduzi mahalla faollari bilan birgalikda mahallalardagi o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan yakka yolg'iz keksalar holidan xabar olishib, Surxondaryo viloyati nuroniy jamg'armasi tomonidan ajratilgan 5 turdagi oziq-ovqat mahsulotlarini tarqatishdi. Tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi boshlig'i Shuhrat Rahmonov hamda Salom Qosimovlar doimiy ravishda xonadonlarda bo'lishib, ular bilan suhbat qilgan holda muammolarni hal etib kelishmoqda. Boshimizning 2022 yili 15 mart kuni 167 sonli qarorlariga asosan nuroniylarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning turmush darajasining oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorlarni ijrosini ta'minlash maqsadida Sariosiyo tumani hududida jami 21,179 nafar keksa yoshdagi nafaqadagi fuqarolar istiqomat qilib kelib, shulardan 131 nafari front ortmeni faxriylari, 77 nafar yakka yolg'iz va o'zgalar parvarishga muhtoj fuqarolar istiqomat qilib kelmoqda. Yurtboshimizning mana bu farmon va qarorlarni Sariosiyo tumanida ijrosini bajarish maqsadida har bir fuqaroni, ayniqsa front ortmeni faxriylari, keksayib qolgan kasalmand fuqarolarni ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolar holidan xabar olib kelmoqda.